Assalomu alaykum. Migrantus kanalida hafta davomida sodir bo'lgan migratsiyaga oid eng muhim xabarlar dayjesti bilan men jurnalist Muslim Mirzajonov. Urushga migrantlar kerakmi? Kreml migrantlarga nafrat kuchayotganidan xavotirda. Rossiyada muhojirlar kamayishi kimga yaxshi-yu, kimga yomon? Urushni yoqlamagan Rossiyadan haydaladimi? Voronish politsiyachilari dachalarda migrantlarni tekin ishlatgani aniqlandi. Migrantlar orasida jinoyatchilik kamaydi. Xayriya deb aybdorga aylanib qolmang. So'nggi vaqtlarda mehnat muhojirlarini urushga jalb qilish haqida ko'plab fikrlar yangramoqda. Hatto migrantlar ko'p uchraydigan joylarda ular tushunadigan tillarda e'lonlar yozib yopishtirilganidan xabaringiz bor. Aleksandr Vastrekinning ma'lum qilishicha, tergovchilar SVO zonasiga 10 mingga yaqin yangi rossiyaliklarni jo'natgan. Ular u yerda xandaq qazib istehkomlar qurishga yordam beradi. Rossiyada jinoyat sodir etgan muhojirlar frontga yuborilishi mumkin, deydi Acheredno Svoshnik Telegram kanali muallifi. Ularni qamoqqa yuborish shart emas, ularni to'g'ridan-to'g'ri hujum bo'limalari tarkibida frontga jo'natish kerak. Bunday bo'limalarning chidamliligi yuqori bo'lmaydi va faqat bir nechasigina omon qoladi, deya xulosa qilgan harbiy. Albatta, va'da qilingan mumay daromadga uchib boshi aylanganlar urushni jiddiy qabul qilmaydi odatda. Ko'rkam harbiy libosda avtomat ko'tarib yurishdek romantika deb tasavvur qiladi. Biroq urush o'z nomi bilan urush. Texnologiyalar davrida yashayapmiz. Bitta dron ham o'nlab odamlarning umriga zomin bo'lishi mumkin. Aytmoqchi bo'lganim shundayki, bunday propagandalarga uchmang. Joningiz, topilgan pullar, yaqinlaringiz va ota-onangizning bir tomchi ko'z yoshiga arzimaydi. Rus deputatlari zerikib qolsa, muhojirga osiladi deyishadi. Chindan ham ayrim deputatlar Dumada bekor o'tirib zerikadi chog'i. Masalan, Gosdumaning Mudofa qo'mitasi raisi o'rinbosari deputat Aleksey Juravlyov Rossiyaning Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiyasini qo'llab-quvvatlamagan muhojirni deport qilishni, ularning mamlakatda qolish asoslarini bekor qilishni taklif qilmoqda. Gosdumada ayni kunlarda muhojirlarni Rossiyadan majburiy chiqarib yuborish bo'yicha qonun ikkinchi o'qishda muhokama qilinmoqda. Parlamentariy o'z taklifini shu muhokama doirasida bildirgan. Deputat Juravlyovga ko'ra, yangi qonun muhojirlarni Rossiyaning an'anaviy, ma'naviy, axloqiy qadriyatlarini hurmat qilmagani, vatan himoyasi va fashizm ustidan g'alabada rus xalqining qahramonliklari haqidagi tarixiy haqiqatni noto'g'ri talqin qilgani uchun deport qilishi kerak. Aleksey Juravlyov migratsiya oqimida kirib kelishi mumkin bo'lgan har qanday g'oyaviy ziddiyatlarni oldini olish uchun choralarni oldindan ko'rish kerakligini alohida ta'kidlagan. Bu toksik deputatning taklifi qabul qilinadimi yo'qmi aytish qiyin, biroq shuni aniqki, deputatlar o'zini go'yoki ishlayotgandek ko'rsatish uchun xalqqa yoqadigan populistik chiqishlarga ustasi farang bo'ladi. Hozirgina aytganimdek, kim zeriksa migrantlarga yopishadi. Bu albatta mahalliy xalq ongiga ta'sir etmay qolmaydi, chunki o'z omadsizligiga sababchini tashqaridan izlash hammaga qulay. Biroq migrantlarning Rossiya jamiyati uchun qanchalar zarur ekanini hamma bilsa ham tan olmaydi. Tan olganlari esa antimigrant kayfiyati kuchaymaslik uchun chora ko'rishni boshlagan. Jumladan Kreml Ural federal okrugida gubernatorlarga migrantlarga do'stona munosabatdagi aholi sonini oshirish bo'yicha topshiriq berdi. Bunday topshiriqni Rossiya prezidenti ma'muriyatining rahbariyati o'rinbosari Magomed Islom Magomedov Yekaterinburgda bo'lib o'tgan majlis davomida bergan. Majlisda Kremldan kelgan amaldor Ural federal okrugidagi eng asosiy muammolardan biri mehnat muhojirlariga bo'lgan yomon munosabat ekanligini aytib, afsuski mehnat muhojirlarisiz iqtisodiyotimiz rivojlanishiga qodir emas, deb ta'kidlagan. Magomedov Rossiyaga ishlashga kelgan muhojirlar til bilishi, qonunchilikka rioya qilishi uchun kerakli barcha choralarni ko'rish topshirig'ini ham bergan. Barcha gubernatorlar migrantlarni yoqlaydigan va qo'llab-quvvatlaydigan aholi sonini oshirish, separatizm va millatchilik bilan kurashish bo'yicha tavsiyalar olgan. Kreml bunday majlislarni 4 yildan buyon o'tkazib kelmoqda.
O'tgan yilgi majlisda Magomed Islom Magomedov millatlararo birdamlik va umumiy tarixni soxtalashtirmaslik bo'yicha topshiriq bergan edi. Eslatish kerakki, aynan Yekaterinburgda 2024-yilning boshida migrantlar reyd davomida g'oz shaklida yurg'izilgan va xo'rlangan edi. Qolaversa, Ural federal okrugi millatchi harakatlar eng ko'p rivojlangan mintaqa sanaladi. Rossiyada muhojirlar kamayishi kimga yaxshi-yu, kimga yomon? Postsovet hududi bo'yicha ekspert Kirill Krivosheyev tayyorlagan materialida Rossiyadagi migratsion vaziyat haqidagi fikrlar bilan bo'lishgan. Mutaxassisning fikricha, migratsiya muammosiga e'tibor kuchayishi obyektiv hodisa emas, balki tepadagilarning e'tibori tufaylidir. 2022-yilgi voqealar Rossiya va postsovet mamlakatlar o'rtasidagi munosabatlar modelini qayta ko'rib chiqishga majbur qildi. Bu haqda ko'p yozilgan va aytilganiga qaramay, qo'shni va ittifoqchilarning Moskvaga nisbatan yashirin noroziligi chuqurlashishda davom etmoqda, deb yozadi ekspert. Krivosheyevning so'zlariga ko'ra, Moskvada har qanday sovuqlikka, masalan, rus tili o'rgatilishining kamayishi yoki Ukrainadagi urushning noto'g'ri yoritilishiga juda keskin javob bermoqda. Bunday munosabatlar Rossiya va Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi o'zaro hamkorlikning odatiy modelini muvozanatdan chiqarmoqda. 1-2 yildan keyin Markaziy Osiyo davlatlariga endi aytganimizni qiling, chunki sizning iqtisodiyotingiz butunlay bizga bog'liq deyish imkonsiz bo'ladi. Chunki Rossiya iqtisodiyoti borgan sari qo'shnilarga va ularning sanksiyalarini chetlab o'tishga qanchalik tayyorligiga bog'lanib qolmoqda, deb hisoblaydi mutaxassis. Agar kimdir Rossiyani muhojirlardan xalos qilishni xohlagan bo'lsa, endi hamma narsa haqiqatan ham shunga qarab ketmoqda. Bordiyu siyosiy talablar va politsiyaning muhojirlarga e'tibori kuchayishda davom etsa-yu, lekin rubl kursi pasayaversa, Rossiyada pul ishlashni xohlaydiganlar soni yanada kamayib ketadi. Ammo bu rossiyaliklarning hayoti migrantlarsiz yaxshilanishiga olib kelmaydi, deb yozadi Kirill Krivosheyev. Migratsiya bo'yicha huquqshunoslar va faollar Rossiyada eng huquqsiz qatlam muhojirlar ekanini doim takrorlaydi. Chindan ham shunday. Ba'zi Telegram kanalining yozishicha, Voronej politsiyachilari dachalarda migrantlarni tekin ishlatgan aniqlandi. Chet elliklardan biri 52 yoshli Rahimjon hamyurtlarini politsiyachilarning yozgi dala hovlilariga tekingi ishga jo'natganini, buning evaziga politsiya xodimlari migrantlarning hujjatsiz yurishiga e'tiborsiz bo'lganini aytib bergan. 24-iyun kuni Rahimjonga nisbatan noqonuniy migratsiyani tashkil qilganlik aybi bilan jinoiy ish ochilgan. So'roq paytida Rahimjon 2024-yil mart oyi o'rtalaridan boshlab o'zbekistonlik hamyurtlarining Rossiyada o'rnashishiga yordam berib kelayotganini tan olgan. Shu bilan birga u mahalliy politsiya xodimlari bilan kelishib ishlagan. U muhojirlarni tekinga ishlashga jo'natgan va politsiyachilar esa o'z navbatida muhojirlarning qonunchilikka rioya qilmagan holatlariga ko'z yumib kelgan. Bu 3 oy davom etgan. Afsuski, Rossiyada bunday sxemalar bilan ishlayotgan politsiyachilar va o'rtagachlar juda ko'p. Bu eng eski va eng ko'p uchraydigan usul sanaladi. Rossiyadagi mas'ullar bunday holatlarning sababchilari huquq-tartibot organlaridagi ayrim xodimlar ekanini kech tushunishni boshlashdi. Xabarda yozilishicha, noqonuniy muhojirlarning mehnatidan foydalangan politsiyachilar ham Rahimjon kabi jinoiy javobgarlikka tortiladi. Ommaviy axborot vositalarini kuzatsangiz, kuniga hech bo'lmaganda bitta muhojirlar ishtirokidagi jinoyatlar haqidagi xabarga ko'zingiz tushadi. Ko'lamni ko'rib, Rossiyani jinoyatchi muhojirlar bosganmi degan xayol o'tadi. Aslida bu propagandachi manbalar yaratuvchi, chalg'ituvchi illyuziya xolos. Rossiya ichki ishlar vaziri muhojirlar tomonidan bo'lgan jinoyatlar kamayganini ta'kidladi. Bu haqda ichki ishlar vaziri Vladimir Kolokoltsev huquqbuzarlik profilaktikasi bo'yicha hukumat komissiyasi yig'ilishida ma'lum qilgan. Vazirning so'zlariga ko'ra, 2024-yildan migrantlar tomonidan sodir etilgan eng og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar soni 7.6%ga kamaygan. Noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashishda barcha boshqarmalar va mintaqa rahbarlarining birgalikdagi sa'y-harakatlari muhimligini ta'kidlagan. Va albatta, janob Kolokoltsev saflarni poraxo'r, migrantlar huquqini poymol qiluvchi, quldek tekinga ishlatuvchi xodimlardan tozalasa yaxshi bo'lardi.
Rossiyaga pul topish uchun borayotganlarning hammasi ham qonunga itoatkor, halol va tartibli insonlar emas. Ularning orasida ham oson va tez boyib ketish ilinjida noqonuniy yo'llarga kirganlar ko'plab topiladi. Novosibirsk oblasti bo'yicha Federal xavfsizlik xizmati boshqarmasi Markaziy Osiyo fuqarolari tashkil qilgan narkolaboratoriya aniqlangan haqida xabar berdi. U yerda iste'molga tayyor qilib qo'yilgan qiymati 110 million rublga teng 44 kilo mefedron, giyohvand moddalarni tayyorlash uchun 1,5 tonna xomashyo va laboratoriya uskunalarini topishgan. Laboratoriyani ochgan va yuritgan muhojirlar qo'lga olingan. Ularning Rossiyaga kelib yashashi va hujjatlariga yordamlashgan boshqa sobiq hamyurtlari ham jinoiy javobgarlikka tortilmoqda. Masalan, Rossiya fuqaroligini olgan 54 yoshli erkak, 54 va 47 yoshli ayollarga narkobiznesni yo'lga qo'ygan muhojirlarni Rossiyaga chaqirgan, uy bergani va hujjat masalasida yordam bergani uchun noqonuniy migratsiyani tashkillashtirish bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Jinoiy ish ochilgandan so'ng ulardan biri Moskvaga qochib ketgan, biroq u Moskvada yana qo'lga olinib, Novosibirskga qaytarilgan. Boshqa jinoyatchilarga 7 yildan boshlab qamoq jazosi berilishi kutilmoqda. Nijniy Novgorod esa moliyaviy firibgarlik qilgan muhojirlar qo'lga tushdi. Ular Nijniy Novgoroddan Yaroslavlga 37 dona bank kartasi bilan qaytayotgan bo'lgan. Surishtiruv chog'ida Markaziy Osiyolik fuqarolar bankka qalbaki hujjatlarni taqdim etib, bank kartalarini rasmiylashtirgani aniq bo'ldi. Muhojirlar ushbu kartalardan jinoiy maqsadlarda foydalanishni niyat qilgan va kartalarni noma'lum shaxslarga yetkazmoqchi bo'lishgan. Shuningdek, qo'lga olinganlarning barchasi Rossiyada noqonuniy ravishda bo'lganligi aniqlangan. Shu sababdan muhojirlarga nisbatan jinoiy ishdan tashqari ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida ham javobgarlik qo'shilgan. Hozir politsiya migrantlar tomonidan jinoyat faoliyatining qo'shimcha holatlari aniqlanmoqda. Ularga soxta hujjatlar tayyorlashda yordam bergan shaxslar qidirilmoqda. Bu aslida juda yaxshi yangilik, chunki oxirgi vaqtlarda bank kartasini birovga bergan yoki sotgan muhojirlar ularning kartalaridan sodir etilgan noqonuniy moliyaviy o'tkazmalar uchun javobgarlikka tortilayotgani kuzatilayotgan edi. Buning sxemasi quyidagicha. Noma'lum shaxslar migrantlarning bank kartasini sotib olish haqida guruhlarda reklamalar beradi. Kartani nega xarid qilayotganliklarini esa o'zlarining kartalari bloklanib qo'yilgani bilan izohlashadi. Natijada va'da qilingan pulga ishongan sodda muhojirlar ham yordam, ham daromad qilaman deb o'ylab, bank kartasini sotib yuboradi. Keyinroq esa u o'zi bexabar jinoyatchiga aylanib qoladi. Masalan, noma'lum shaxslar muhojirning kartasidan taqiqlangan tashkilotlarga pul o'tkazishi, o'g'irlangan pullarni kartaga tashlashi mumkin. Oqibatda ushbu noqonuniy harakatlar uchun kartaning egasi albatta javobgar bo'ladi. Shuning uchun nima bo'lganda ham kartangizni hech kimga bermang. Agar kartangizni yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, darhol bankka murojaat qiling. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling, ularga ishonmang. E'tibor bersangiz, turli xayriya tadbirlarida eng ko'p muhojirlar ishtirok etadi. Ular shunchalik qo'l ochiq, mehribon va saxovatli bo'ladiki, o'zi qiynalib turgan bo'lsa ham, o'zidan-da og'irroq vaziyatdagilarga yordam berishga harakat qiladi. Biroq afsuski, Rossiyadagi muhojirlar yordam so'ragan kimgadir pul o'tkazgani uchun kutilmaganda terrorizmni moliyalashtirish deb nomlanuvchi dahshatli va jiddiy modda bo'yicha jinoyatda ayblanuvchiga aylanib qolayotgan voqealar ham hozircha uchrab turibdi. Xo'p, bir kun kelib javobgarlikka tortilmaslik uchun va qilingan xayriyangiz xavfsiz bo'lish uchun nima qilishingiz kerak? Xayriya qilishni to'xtatish kerakmi? Yo'q, albatta. Xulosaga shoshilmang. Bu vaziyatda mutaxassis sizga ikkita yo'lni tavsiya etadi. Birinchisi, rasmiy xayriya fondlariga pul o'tkazish. Rasmiy fondga xayriya qilish orqali siz nafaqat pul belgilangan maqsadlarga, masalan, davolanishga sarflanishini, balki sizni hech kim xayriyangiz uchun bir kun kelib terrorizm homiysi deb aybdor qilmasligiga ham kafolat olasiz. Bunday rasmiy xayriya fondlari Rossiyada bir nechta, masalan, Zakat, Solidarnost, Predanie va boshqalar. Ushbu fondlarda har bir yordamga muhtoj odam uchun alohida hisob ochiladi va yig'ilgan pullar o'sha insonga yetkaziladi. Xavfsiz xayriyaning ikkinchi yo'li yordam so'rayotgan insonga pul emas, balki ehtiyojidan kelib chiqib boshqa narsalar bilan yordam berish. Masalan, retsept bo'yicha dori-darmonlar olib berish, oziq-ovqat, kiyim-kechak va boshqalar. Shunday ekan, xayriya tadbirlarida ishtirok etayotganda ehtiyot bo'ling. Yordam beraman deb o'zingiz jabr ortirib olmang.
Hurmatli vatandoshlar, siz uchun to'plaganlarim, aytmoqchi bo'lganlarim hozircha shular. Nasib qilsa, keyingi haftada yana gaplashamiz. Fikr va mulohazalaringizni albatta izohlarda qoldirishni unutmang. Keyingi efirda ko'rishguncha, salomat bo'ling.